Hikmat Abdurahmonovdan bir nechta hayotiy qoida. Bilasizmi, Muhammadali aka, bu albatta har bir inson o'zini hayoti davomida ma'lum bir qanaqadir sirlariga yoki ma'lum bir aytganingizdek tamoyillarga ega bo'lib qoladi. Menimcha hech qanday bir sirli so'z yo'q. Ya'ni hammaga mos keladigan va hamma uchun universal ishlaydigan qonunlarni o'zi menimcha yo'q. Agar ular bo'lganda allaqachon 1000 yil oldin ularni hamma eshigini oldiga yoki uyini demak kiruvchida osib qo'yardi-da, hamma bir xil muvaffaqiyatli bo'lib qolardi. Lekin mana shu bir hali yoshmiz, nisbatan qisqatsa bo'ladi bir umr ichida ma'lum bir tamoyillarga aytganingizdek ega bo'lib qolganman men ham endi. Birinchisi bu endi ota-onamizdan albatta meros yoki hali ham har kuni shu narsani aytishadi. Bo'lgan fikrlari bu bilimga chanqoqlik. Menimcha men shu maktabda yaxshi o'qidim, a'lochi bo'ldim, universitetni ham hatto bitirdim. Endi bu yo'lga men o'zim shu muvaffaqiyatli o'qib ketishim kerak ekan desa odam adashadi. Hozir ham mana sheriklarimiz bilan birgalashib Rossiya bo'ladimi, Amerika bo'ladimi, boshqa mamlakatni dargohlariga, bilim dargohlariga borib bilim olishga harakat qilamiz. Sababi bilimim yetarli bo'ldi degan inson o'sha joyi o'zida to'xtaydi. Ayniqsa raqobat bor joyda. O'shanga birinchi mana beradigan tavsiyam bu bilimga doimiy chanqoqlik shakllantirish odamni o'zida va umri davomida o'rganishga, kitob o'qishga, darslarga, konferensiya, trening, umuman har xil yo'nalishlar orqali bilim olishga harakat qilish. Ikkinchidan bu mas'uliyatli bo'lish. Mas'uliyatli bo'lish deganda inson avvalambor o'zini oldida mas'uliyat sezishi. Ikkinchidan oilasining ichida ota bo'ladimi, farzand bo'ladimi, turmush o'rtog'i bo'ladimi? Har xil rollarda bo'lamiz. Shu har bir rolimizda o'zimizni ma'lum bir mas'uliyatimiz bor. Va albatta bu jamiyatdagi bo'lgan mas'uliyat. Mana siz bilan bugun biz qilayotgan ishimiz, tadbirkorlik, shahrimiz, umuman ulkamiz rivojiga ma'lum bir kichkina bo'lgina bo'lsa ham qilmoqchi bo'lgan hissamiz bu albatta mas'uliyatni ramzi, menimcha mas'uliyatni belgisi. Uchinchidan bu albatta ishdan qo'rqmaslik. Sababi hech qachon birinchi harakatda, ikkinchi harakatda, hattoki 10 marta harakatda yaningizda o'xshamasligi mumkin. 11-inchisida sizni muvaffaqiyat poylab turgan bo'lishi mumkin. O'shaning uchun inson mehnatkashlikga menimcha ko'ngil qo'yish kerak va mehnat orqali rohat qilishni va umuman hayotni bir qanaqadir uzluksiz bir belgisi, uzluksiz bir jarayoni deb qabul qilish kerak. 4-inchisi bu sherikchilik. Ya'ni qaysi ishda bo'lmasin, inson o'zi harakat qilsa bo'ladi. Men o'zim qilaman boshidan oxirgacha degan. Lekin hozir mana dunyoning har xil nuqtalarida siz kim bilan suhbatlashmasangiz ham hamma aytayotdiki, jamiyatni shunaqangi rivojlanyapti, jamiyatni rivojlanish kelyaptiki, ingliz tilida yoki rus tilida aytganda kollaboratsiya deyishadi, ya'ni hamkorlik. O'sha sherikchilik. Mana biz nimaga erishgan bo'lsak, faqat sheriklarimiz bo'lgani uchun. Siz qaysidir safarga ketganingizda sherigingiz shu yerda qoladi yoki siz qaysidir joyni ko'rsangiz, ikkinchi sherigingiz qo'shimcha qiladi. Albatta daromad bilan bo'lishasiz, lekin daromadni o'zi emas, o'sha rus tilida aytadi-yu pirog, ya'ni qanaqadir bir pishirayotgan bir taomingizni kengligini hisobiga hammaga albatta yetadi va hammani o'zini rizqi bor. Shuning uchun men sherikchilik tarafdoriman har doim. 5-inchisi bu sarguzashtlar. Men har doim shu narsani ko'rganmanki, hayotimda nima yengillik bo'lgan bo'lsa, nima yaxshiliklar bo'lsa, deyarli aksariyat qismini shu safarlar bilan bog'layman. Ya'ni olingan bilim chet elda, olingan o'rtoq do'stlik, demak shakllangan dunyoqarash. Buni hammasi menimcha shu ota-bobolarimiz ham juda ham ko'p narsani gapirishadi. Demak, ko'rgan inson, safarga chiqqan insonni dunyoqarashi bilan bir joyda o'tirib qolgan insonning dunyoqarashi umuman yer bilan osmon. O'shaning uchun men hammaga sarguzashtlarga chiqishga, umuman hayotni sarguzasht deb ko'rishga tavsiya qilaman. Va yakunida 6-chi bir tavsiyam bu orzu-havaslik bo'lish. Inson pessimist bo'lib, yo bu ishim o'xshamaydi deb ish boshlasa, menimcha asosan u haq bo'ladi. O'xshamaydi ishi. O'shanga orzu-havasli bo'lsa, yaxshilikka ishonsa va oxirida pozitiv bo'lib shu yaxshi natijaga olib kelishiga o'zi ishonsa, shu ishonch, shu emotsional bir qanaqadir quvvat ham o'ziga, ham uni atrofidagi insonlarga ta'sir qiladi.
va o'shanga men hammaga orzu havasli bo'lishga orzu havasli bo'lishni tavsiya qilaman. Orzu havasli insonni demak pessimistdan juda ham katta farqi ko'zidan turib bilinadi. O'shanga shu qisqacha o'zimni tavsiyalarim.